Salom do'stlarim, men sizlar bilan Mino. Albatta, Minecraft tortolmayapsizmi? Men hozir sizlarga shuni o'rgatib o'taman. Albatta, videoga like bosib, obuna bo'lib qolishni unutmanglar. Birinchi o'rinda bizga Google. Google kerak bo'ladi. Hammada Google bo'lsa kerak. Endi Google'ga kiramiz va shu klaviaturasiga biz albatta Minecraft yozganimizdan so'ng har xil versiyalar chiqadi. Bu telefonni versiyasi tushmashi mumkin. Shuni hozir sizlarga birinchi bo'lib ajratilganda bir nuqtacha menga 18 ni tortish, man o'zim boshqachalarni tortaman. Mana 1.18 deysiz. Keyin 1.8 qilsangiz chiqadi. 18 va shuni bosasiz qidiruvga.